Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, kayfiyatli yaxshimi, charchamasdan bugungi kunimiz xayrli, barakatli, manfaatli bo'lsin hammamiz uchun. Bu diska balonlarimiz ko'payib qolibdi, shularni narxlari bilan sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Diska размер i 20 размер da, balonlarning holati yaxshi holatda. Diska balon 4 500 ming so'm. Diskamiz 17 размер da, разболтовка si 4 100, 4 114. Так, balonlarning holati zo'r holatda, diskamiz ham o'rta holatda, narxi 3 500 ming so'm. 322 diskamiz, размер i 18 размер da, balonlar holati zo'r holatda, Gentra bir tushadi, narxi 350 dollar. Kia Sonet full pozitsiyasida kelgan diskasi balonlari bilan zo'r holatda turibdi, narxi 550 dollar. Размер dagi разболтовка si 4 100 bo'lgan diskamiz baloni bilan 4 200 ming so'm. BYD Song Plus diska balon 450 dollar, штучный desangiz ham штучный beriladi, balonlar yaxshi balon bilan taqilgan. 19 размер dagi Vossen diskasi 245 45 19 размер dagi acha balon Minerva bilan taqilgan, holati zo'r holatda, narxi 820 dollar. Vossen diskasi размер i 16 размер da, Gentra bir tushadi, balonlar holati zo'r holatda, narxi 3 600 ming so'm. Diskasi размер i 17 размер da, разболтовка si 4 114, Gentra bir tushadi, narxi 3 200 ming so'm. Diskasi размер i 19 размер da, 235 50 19 размер dagi balon bilan taqilgan, holati zo'r holatda, narxi 5. Volkswagen diskasi размер i 16 размер da, balonlari 205 55 16 размер dagi Imperial balon taqilgan, holati zo'r holatda, narxi 4 million so'm. Diskasi размер i 16 размер da, разболтовка si 4 100, holati zo'r holatda, narxi 3 million 300 ming so'm. 6 размер dagi Vossen diskamiz 205 45 16 размер dagi balon bilan taqilgan, разболтовка si 4 100, qiziqqan mijozlarimiz bo'lsa, narxi 3 million 500 ming so'm. Diskasi размер i 16 размер da, Gentra bir tushadi, qiziqqan mijozlarimiz bo'lsa, narxi diska размер i 17 размер da, Cobalt bir tushadi, Jayrat 215 55 17 размер dagi baloni bilan 2 million 500 ming so'mga xarid etsanglar bo'ladi. Premier diskamiz размер i 17 размер da, Kumho Solus корейский balon bilan taqilgan, baloni где-то bir 800 ming kilometr atrofi yurgan, narxi 570 dollar diska baloni bilan. Onix diskasi родной diska balonlari bilan turibdi. Holati paket hali, narxi 330 dollar. Eslatib o'tamiz, bizada nasiya savdo asosida ham bir oydan 12 oydan diska balon xarid etishlaringiz mumkin. Sizlar yoqqan shu diska balon bo'ladigan bo'lsa, pullaringiz yo'q bo'ladigan bo'lsa, bir dona pasport evaziga bir oydan 12 oydan nasiya savdo asosida chiqarib berish imkoniyatlarimiz ham bor.